Çıkak sen sen bu işte. Bir yerde insanlar peygamber çıkıp koyuptu bir yerde hadislerde yok ana okudu. Sen Peygamber aleyhissalatu vesselam hakaret yapsan hal şuna kan? Buna kan hadislerde lüboy odam okusa şuna kan deydi. Mani. Uşa sperma de yapsan sen. Uşa mani. Mani'ni hükmü doğrusu ulamalar ihtilaf kıladı. Sadık Muhammed Yusuf yoksur aldı tercüme kıma etti doğru yazardı. Tuhmat kıma, tuhmat kıma. Dinimizni, peygamberimizni, Allah'ımızni hakaret kılgen Özbek ateistler. Domla bilen hem hatta ki juda uzoq sporlashdi. Aziz yurtdoshlar, bugungi video juda ham kuchli mazmunga ega. Bu videoda oxirgacha ham ko'rishingiz tavsiya qilaman. O'z boshini ko'rsangiz oxirgacha ham ko'rgingiz keladi. Aziz yurtdoshlar, ateistlarga ikki og'iz fikringlar bo'lsa, albatta kommentariy yozib qoldirasizlar, chunki bu videoni ham ateistlar, ham domlalar ham tomosha qilyapti. Siz ham ikki og'iz fikringiz kommentariyga yozib qoldiring va albatta aziz yurtdoshlar, Alloh yagona payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam haqiqatan bizning payg'ambar deydiganlar bo'lsa yuragidan o'tkizib bitta chiroyli like bosib qo'yinglar. Chunki bu videoda hozir ateistlar tomosha qilyapti va bizni ishonchimizni ko'rib hayron qolasin iltimos. Hech qachon bosmagan insonlarga ham yuzlanaman. Bitta bosib qo'ying iltimos qilaman. Chunki aynan ateistlar ko'radi bu videoda. Videoda boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Maxim Aziz kanaldasiz. Video juda ham qiziqarli to'g'risini aytganda, chunki O'zbekistonning mashhur domlalaridan biri juda bir uzoq bu mavzuda gaplashdi va albatta eng yomon tarafi ateist payg'ambarimizni, dinimizni xirobladi. Endi bular to'g'risi bunaqa insonlar bor. Bundan keyin ham menimcha bo'lsa kerak, chunki o'sha ateistman deydi, dinimizga boshqasiga sig'inmayman deydi, ammo lekin Yevropadagi o'sha ateistlarga sig'inganini o'zi bilmay qoladi. Xullas, nima bo'lganda ham hammaning ishonchi o'ziga va o'zi javob beradi. Hozir videoda o'zingizlar ko'rasizlar va ikki og'iz fikr yozasizlar degan umiddaman. Kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'ling, chunki kanal sizlarga xizmat qiladi. Xo'p, eng avvalo bilasizlar, ko'plab ateistlar o'zini aqlliman deb o'ylaydi va oxiri o'sha isbot talab qilib qoladi. Endi hammasi ham emas, ba'zilari aqlli ligidan, ba'zilari o'zlaricha, ya'ni tupoyligidan shu yo'lga kirib qoladi. Shaxsan o'zim hayotimda ikki xil ateist ko'rganman. Ya'ni umuman Allohga ham, dinga ham ishonmaydigan ateist, yana bir turi bor, Allohga ishonadi, payg'ambarlarga ishonmaydi. Ya'ni payg'ambarlikka ishonmaydi umuman, ya'ni dinlarga ishonmaydi, to'g'riroq qilib aytganda, lekin Alloh yagona deb yaratuvchi borligiga ishonishadi. Bular shunaqa ikki xil ateist ko'rganman. Endi bular ikkovi ham ateist deb aytiladimi yoki boshqachami, buni bilmayman. Hozir video davomida o'zingizlar ko'rib bilib olasizlar. Tayyor bo'lsangiz, marhamat, video tomosha qilamiz. Qushqadan bo'lgan deganlar, maymundan bo'lgan deganlar, deyapsiz. Men boshida unaqa gaplarni gapirish menimcha nojoiz. Joiz. Nimaga? Nimaga nojoiz? Ateistlar. O'zingiz aka-singillardan bo'lganmiz, incestdan bo'lganmiz demaysiz-ku? Incestdan, incest kim aytdi incestdan bo'lganmiz deb? Odam ato va mama xavoni bolalari qanday ko'paygan? Odam ato va mama havoning bolalari birinchi etap bolalarga, ikkinchi etap bolalar nikohlangan. Nima deganingiz? Boshqatdan tushuning. Shariat bo'yicha, shariat qonuni bo'yicha biz butun dunyoni Alloh yaratgan deymiz. Alloh taolo yaratgani uchun qonun qoidalarini Alloh taolo chiqaradi. Alloh subhanahu va taolo chiqargan qonunlarga insonlar amal qilgan va o'sha qonunlar takomillashib, keyinchalik o'zgarib, oxiri Muhammad alayhissalotu vasallamga kelgandan keyin o'zgarmas shariat joriy bo'lgan. Ungacha odamlarni, yashashlarini, qonunlarini Alloh taolo belgilagan, payg'ambarlar yuborib. Ba'zi o'rinlarda joiz bo'lgan narsalar, ba'zi o'rinlarda nojoiz bo'lgan. Biz joiz, nojoiz degan tushunchani bizga ilohiy vahiy orqali kelgan ta'limotdan olamiz. Biz tabiatan nojoiz, tabiatan joiz degan tushunchadan uzoqmiz biz. Shariat. Xo'p, meni gapim ilohiy, qisqa javob bering. Ilohiy vahiy, ilohiy vahiy qonun qilib jo'natgan o'sha paytda Odam alayhissalotu vasallamning farzandlari juft tug'ilardi. Birinchi juftlik bilan ikkinchi juftlik qarindoshlik ma'nosida ikkita rahmdan, ikki tanaffusdagi rahmdan bo'lganligi uchun Alloh taolo ularni nikohini joiz dedi. Insondan tarqaganligiga mana shu dalil. Singillardan tarqaganmi shu yoki noto'g'rimi? O ahmoqman, men bunaqa aqlli gaplarga, nimalarga tushunmayman. Oddiy ahmoqqa tushuntiring. Ha yoki yo'q, aka singillardan bo'lganmi, bo'lmagan? Aka singillarni ya'ni uzoqrog'idan bo'lgan.
qanday uzoqroq bo'ladi? Birinchi etap. Mana aytayapman. Bola bor, momaqovo bor, uni bolalari bor. Uni bolalari qanday ko'paygan deb so'rayapman. Uni bolalari birinchi tug'ilgan juftlikdan keyin ikkinchi tug'ilgan juftlik bilan nikohlangan. Aka singilmi, aka bo'ladimi, aka-uka bo'ladimi? Aka singilmi, aka singilni birga tug'ilgan rahmidan emas, uzoqlashtirgan Alloh taolo. Qanday uzoqlashtirgan? Oddiy tushuntirib bering. Qanday boshqa odam ato bo'lmasa? Tushunmas. Mana aytayapman, birinchi tug'ilgan bola bilan juft, egizak tug'ilgan bola bilan ikkinchi tug'ilgan egizak tug'ilgan bolani nikohlangan. Aka-uka amishlar, akasingilmi? Biz hammamiz bitta odamni farzandimiz. Hammamiz aka-ukamiz. To'g'ri. Hozir aka singil bo'ladimi? Aka singil bo'ladi, hammasi, hammamizda aka yo'q, aka singil bo'ladi. Shunga javob bermoqchi. Yo'q, unga javob bermaydi, unaqa javob berilmaydi. Unaqa javob bermaydi. Super ko'p, unaqa javob aka singilni nikohiga joiz dedi Abror deb ertaga montaj qilib, cho'chqani tabiatini namoyon qolasizlar, men ularni oldini olaman. Unaqa emas. Odam alayhissalotu vassalomni qisqa bo'lmaydi. Bu mavzu, bu mavzular qisqa bo'lmaydi. Bu mavzularda yaxshilik va yomonlikni ta'rifiga bizni musulmonlar qanday javob berishdan kelib chiqamiz. Biz musulmonlar yaxshilik nima desa, eshting gapni. Biz musulmonlar yaxshilik nima desa, Alloh yaxshi degan narsa yaxshilik deymiz. Yomonlik nima desa, Alloh bizga yomon degan narsani yomon deymiz. Shuning uchun narsani zotidagi narsa, aka singil hozirgi kunda nikohi harom, bugungi kunda oxirgi shariat buni harom dedi. Lekin bir paytlar opa singilni bitta nikohda ushlab turish joiz bo'lgan. Bir paytlar emizikli odamlar bir-bir bilan opa singil hisoblanmagan, aka-uka hisoblanmagan, ularning nikohi joiz bo'lgan. Bir paytlar ba'zi narsalar joiz bo'lgan, keyinchalik nojoiz bo'lgan. Shuning uchun biz shariat bo'yicha odamning Havvo bilan qo'shilishidan paydo bo'lgan zurriyatlarni, nikohni shariat o'sha paytda joiz dedi. Uni qonunan o'sha paytda joiz deyiladi. Aka singilni hozirgi nojoiz qonundan kelib chiqib, joiz qonunni tanqid qilishga hech kimning haqqi yo'q. Islom buni incest demaydi. Islom buni shariat qoidasi bo'yicha tarqalish deyiladi. Keyinchalik Alloh taolo uzoqlashtirdi. Bitta ota-onadan paydo bo'lganlarning nikohini joiz emas dedi. Bu shariat bu. Biz qonun asosiga amal qilamiz. Hozirgi emas. Men hozirgi deyotganim yo'q. Sizga savol. Qo'y go'shti musulmonlarga halol, to'g'rimi? Bilasizmi shuni? Yo'q. Men sizga savolga javob bering. Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Ovozini yopmanglar. Kim yopdi ovozini? Yo, o'zim yopayapman. Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Savolga javob bering. Gap aylantirmang. Qo'y go'shti tema aylan, tema. Men temani ustida turibman. Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Xo'p, halol. O'g'irlangan bo'lsa-chi? Bilmasangiz mendan so'rang. O'g'irlangan bo'lsa harom. Bitta qo'y go'shti. Qo'y go'shti bitta. Aynan o'sha qo'y go'shtini o'g'irlangani harom. Halol yo'l bilan olib so'yib yegani halol. Qo'y go'shti bismillahi Allohu akbar bilan halol. Bismillahi Allohu akbar siz so'yilsa harom. Islom shariati u joiz degan narsani biz joiz deymiz. Joiz bo'lgan paytdagini joiz deymiz. Keyinchalik nasx bo'lgan bo'lsa, to'xtagan bo'lsa joiz demaymiz uni. Odamdan tarqaganligiga bu dalil bu. Biz odamni Alloh yaratdi deymiz. Qonunlarni Alloh taolo joriy qildi deymiz. O'sha qonunlarga amal qilib keldik. Oxirgi qonun shariat bizga Qur'on va sunnat bilan joriy bo'ldi. Shu bilan bundan buyog'idagi qonunlarga amal qilamiz. Hozir hech kim opa singilni nikohini, aka bilan singilni nikohini hech kim shariatda joiz demaydi. Avval joiz bo'lganligini mana shu uslubda oqlaymiz biz. Shariat buni ko'rsatadi. Endi maymundan bo'lganman, cho'chqani bolasiman degandan bu ancha falsafiy ma'noda toza.
lekin ma'noni o'zgartirmaydi-ku. Nima desangiz ham, qanday tushunsangiz ham, o'zgaryapti-ku. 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 Siz oldin joyingiz bo'lgan deyapsiz, to'g'rimi? Ha. Hozir joyingiz emas. To'g'ri, gapingiz to'g'ri. Men unga qarshi emasman, lekin siz tan olishingiz kerakki, oldin odam ato bilan mama xoni bolalari aka singillar bilan chatishib ko'paygan. Qonuniy bo'lgan. Qonuniy bo'lgan. Uni kim qonuniy bo'lgan? Qonuniy bo'lgan. Qonuniy bo'lgan, lekin hozir shuni nima deyiladi? Incest deyiladi. Hozir incest deyiladi. U paytda incest bo'lmagan bu. Hozir incest harom harom muomala. To'g'ri gapiryapsiz. Oldin ham maymun bo'lmagan. Maymun simon odam bo'lgan. Kim aytdi? Siz bilmaysiz-ku, evolyutsiyani yoki biolog emassiz-ku, nima? Biologman. Biologman ben. Biologiya fanlarida o'qiganman ben. Nomzodligim bor. Sizga qaysi fan bo'yicha? Biologman ben. Ha? Biologiya bo'yicha. Biologiya bo'yicha qalmani bahslashmoqchiman buni. Kramanyonis qayerdan paydo bo'lgan? U kramanyonis. Kramanyonisni falsafasini siz to'qib chiqaryapsiz. Yo, to'qib chiqargan emas, kramanyonislarni qayerda topilgan? Kramanyonis. Bekor gap. Bekor gap. Hammas falsafa, hammasi gipoteza. Birortasi isbot topilgani yo'q. Biz gipotezalar. Biz gipotezalarni. Bo'ldi, tushundim, biologiya. Bo'ldi, bu temani yopak bo'lmasa, gipotezalarni olmaymiz. Bergan temamda davom etaylik. Savol bo'lgan bergan temamda. Men sizga nima deb savol berdim? Mana bu yerda endi ruschani bilasizmi? Ruschani salpal. Yo, salpal bilaman. Bilsangiz qarang. Men endi ruscha nimalardan nima istochiklardan ko'rganman-da, hadislarda ham nima Qur'onlarda ham rus tilida o'qiyman, chunki ularda kamroq nima qiladi, tarjima qilishdi aldab yoki nima qilib tarjima qilmaydi, to'g'riroq tarjima qiladi. Xuddi Muhammad Solih Muhammad Yusufga o'xshab aldab tarjima qilmaydi, to'g'ri yozadi. Tuhmat qilma. San maymundan paydo bo'lganman, tuhmat qilaveraman desang, haqqing yo'q seni. Men arabchasini bilaman ben. Arabchasini bilaman ben. Men aynı özünü bilaman. Men ge arabçasından savol ber. Adashgan bo'lsa, sen tuhmat qila. Shayx Muhammad Yusufni tuhmat qilyapsan. Chunki 10 ta turkiy tilda, rus tilida, ingliz tilida, boshqa tillarda ko'rganimda hammasida yoyilgan, tekislangan degan ma'noni keltirganda Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf shayx buni tuxumsimon qilgan. Ha, tuxumsimon nima bo'libdi? Daha tuxumsimon. Tuxumsimon bo'lmaydi. Bu aslida yerda tekislagan paytda mana tuyaqush tuxum qo'yishdan oldin yerda tekislaydi. Shu ma'noda aytilgan edi. Unaqa yo'q. Daha nima degani? Xo'p, bo'ldi. Buni yopay bo'lmasa. Yopmaymiz. Ikkinchi tuhmating bu sening. Savolingga javob beryapman. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni yolg'onchi deyapsan, o'zing arab tilini bilmaysan. Ingliz tilida. Sen ingliz tilida. Ingliz tilidan. Aqli musulmonlar hammasi tan oladi. Bu yerda Qur'onda tuxumsimon degan so'z yo'q. Bor. Wal ard ba'da zalika dahaha. Dahun kalimasini degan so'z nechta ma'noni anglatadi? Bir qancha ma'noni anglatadi. Tekst ma'nosi ham bor. Kontekstga qarab tushuntana qilinadi, perevod qilinadi. O'zgaradi, ha, bilaman. Wal ardo ba'da zalika dahaha wal madhiyatu wal madkhuwatu wal ardun marra al faras yadkhu dahwan idha rama bi yadayhi ramyan la yarfa'u ya'ni sunkubahu min al ardi wal midhatu sahifatun yataramawna 'alayha. Mana hamma hana anaqasi turibdi. Dahmun kalimasi dol vav dol ha vavdan tarkib topgan. Buni tekis ma'nosi bor. Devodini o'qiganman-da. Ibn Kasir siz aytdingiz. Men arabchasini bilaman uni. Arabchasini bilaman uni. Ibn Kasirni tan olasizmi? Ibn Kasir tafsir aytadi. Tafsir Ibn Kasir. Dahmun kalimasini. Dahmun kalimasida lug'at. Ha? Ibn Kafsir nima degan shu nimada? Tekisladi degan. Tekis degan. Ha, bo'ldi. Nima qilasiz? Bo'ldi. Yo'q, buni. Nimaga yoparkanmiz? Tuxumni. Tuxumni usti qismi tekis bo'ladimi yoki tekis bo'lmaydimi? Farqi yo'q. Farqi bor. Tuyaqush tuxumi deb yozib qo'yibdi. Tuyaqush tuxumini dahl deydi arablarda. Ibn Kafsir nima deyapti? Tekisladi. Ibn Kafsir rus tilida nima deyapti? Tekisladi deyapti. Ingliz nima deyapti? Tekisladi deyapti.
Tojik, Qozoq, Qirg'iz hammasi tekislar deb. Bitta O'zbek Emin Timbol Abdulaziz Mansur, Aloddin Mansur, boshqa tarjimonlar to'g'ri yozgan, tekislardi deb yozgan. Lekin Emin Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nima degan? Tuxum shakli degan. Yo, u tekis ma'nosidan kelib chiqib aytgan Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ham. Tekislash ma'nosi hech qachon inkor bo'lmaydi. Tuxumni usti tekis bo'ladi shundoqan. Tushunmagan narsangni birovni yolg'onchiga chiqarishlik bo'yicha ishlatmagin. Tushunmagansan, tushunmagan narsangni sen birovni. Bitta men tushunmagan aka, men bitta emas, men ham axloqli odam, odamlarga o'xshab. Sen odam emassan, sen maymundan paydo bo'lganman deysan. Qanaqa odam, bu odamlar. Tushuntirib bera olmagan Muhammad Sodiq Muhammad deysan. Nimaga nasib? Tushunib majbur emas-u. Ey, sen qanaqasiga odamsan sen? Odam emassan-u sen? Xo'p, odam emasman ekan. Ha, aytgin-da, maymunni bolasiman men. Degin, keyin. Siz NCS'da bo'l, aka singildan bo'lganman deng. Yo'q, aka singilni qonunini keltirdim men. Meni keltirgan qonun. Aka singildan bo'lganman, lekin maymundan bo'lganman deyman. Biz bir odamdan, bir Havvodan tarqaganmiz. Bir oilaning avlodlarimiz. Hammamiz insonmiz. Odam atoli nimasidan kelganmi? Qovurg'asidan yaratgan. Ha? Qovurg'asidan yaratgan. Qovurg'asi bilan o'zi birga bo'ladi-da, bolasi bo'ladi. Bo'ladi, chunki qanday qilib sen manidan odam bo'lib qolding? Maymundan, endi uni siz. Yo, maymundan emas. Maymundan emas. Boshqa tovuq chiqsa, maymundan emas, manidan. Bir tupuk suvda. Manini o'qitga bor. Keyin baxtlashasan. Endi siz yaxshiroq bilasiz-ku. Qarang, men o'zi asosiy savolimni beray bo'ldi. Gapni yoqdan baqa olib qochmang. Sen olib qochyapsan. Odamni qovurg'asidan Havvo yaralib, qanday qilib odam paydo bo'ldi deyapsan. Men senga aytayapman. Bir tupuk, bir tomchi harom suvdan seni paydo qilgan Alloh u tuproqdan insonni yarata olmaydi. Alloh biz iymon keltirgan Alloh har narsaga qodir zot. Alloh taolo insonlik yaratgan, insonni yaratgan. Maymundan bo'lganligimni tan olishim uchun siz aka singillardan intsestdan bo'lganman desangiz men tan olaman. Yo, seni tan olishingga majbur emasmiz. Aka singil emas, bitta otadan, bitta onadan tarqaganmiz. Buni hech qanday anaqa tomoni yo'q. Biz aytib turibmiz, qonun shariatni Alloh joriy qiladi. Nimani yaxshi ekanligini, nimani yomon ekanligini Alloh joriy qiladi. Alloh o'sha paytida odam bilan Havvoning bolalarini odam bilan hozir mumkin emas, to'g'ri, uni uchun tushunaman. Buni incest deyilmaydi, buni nikoh deyiladi. Nikoh deyiladi uni. Nikoh deyiladi uni. Uni nikoh deyiladi. Payg'ambar alayhissalom "Vulittu minan nikah va lam ulad minas safah" deganlar. Bizda nikohning muqaddasoti bor. Halol, haloldan tug'ilishlik sharaf bizda. Bizda haromilik sharaf hisoblanmaydi. Zinodan tug'ilganlarni haromi deyiladi bizni shariatda. Payg'ambar alayhissalom "Men haromi emasman. Men nikoh bilan dunyoga keldim" deganlar. Mana shu hadisni sharhida Odam alayhissalomning hamma farzandlari nikoh bilan davom etgan. Bugunga qadar musulmonlarni payg'ambar nikohsiz paydo bo'lgan, bu haromimi? Yo'q, Iso alayhissalotu vasallamning yaratilishi odamni yaratilishiga o'xshaydi. Alloh taolo Isoni bo'l dedi, bo'ldi. Alloh taolo o'zini qonuniyatlarini ustun qo'yadi har doim. Odamni Alloh taolo tuproqdan, yaratib bo'l dedi, odam bo'ldi. Iso alayhissalotu vasallamning otasiz Maryamning rahmida bo'l dedi, bo'ldi. Unda nikoh boshqa narsaga ehtiyoj yo'q, chunki er yo'q. Er bo'lmagan joyda qanaqa nikoh bo'ladi? Bu Allohning qudrati. Qur'onda Alloh taolo "Inna masala Isa indallohi kamathali Adam xalaqahu min turob thumma qala lahu kun fayakun" degan. Isoning misoli Allohning nazdida odamning misoliga o'xshaydi. Odamni Alloh taolo tuproqdan, yaratdi, bo'l dedi, inson bo'ldi. Isoni Alloh taolo Maryamning rahmida yaratdi, bo'l dedi, Iso tug'ildi. Tug'ilgan zahoti gapirdi. Bu nikohga aloqasi yo'q. Nikohga haromi degan gapga aloqasi yo'q. Nikoh bilan tug'ilgan. Biz Odam alayhissalotu vasallamning, hamma farzandlarini nikoh bilan dunyoga kelgan deymiz. Hamma farzandlarini nikoh bilan dunyoga kelgan. Sen incest deyotgan narsa u nikoh emas. Hozirgi kundagi gapga to'g'ri kelmaydi.
nimani halol, nimani harom ekanligida bizda qonun usulimiz bor. Bizga payg'ambarlar kelgan, ilohiy ta'limotni o'rgatgan, o'sha ta'limot asosida hayot kechiramiz. Qonunimiz bor. Senga o'xshagan, ya'ni qonunsiz emasmiz. Ya'ni biz shariat keltirgan qonunni shariat deymiz, qonun deymiz. Butun dunyoning qonunchiligini asosini shariat tashkil qiladi deymiz. Qonun tashkil qiladi. Endi u bir paytlar joiz bo'lgan qonun keyinchalik to'xtatilgan bo'lsa, biz to'xtatilgan qonunni yangitdan ijro qilib, o'sha paytdagi qonun insiz bo'lgan demaymiz. Biz uni aytamizki, uni nikoh bo'lgan deymiz. Uni nikoh bo'lgan deymiz. Savol javob. Siz faqat monolog bo'lib ketyapsiz. Monolog gapira olmaysan. Tuhmatlaringga javob oldingsan. Sen aka singildan tarqagansizlar deyapsan. Insist bilan tarqagansizlar deyapsan. Unaqa emas. Biz nikoh bilan tarqaganmiz. Aziz vatandaşlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madiev va albatta agar bu video sizlarga yoqsa, 2-chi seriyasi, 3-chi seriyasini ham namoyish etaman, chunki bu video aslida juda ham uzoq bo'lgan. Agar qolganini ham qo'y deydiganlar kommentariyga yozib qoldirsanglar, unga qarab davomini ham sizlarga taqdim etaman. Rahmat e'tibor uchun, ko'rishguncha xayr.
Çıkak sen sen bıktı. Muhammed Peygamber çıkıp koyuptu bir yerde hadislerde. Sen Peygamber aleyhissalatü vesselam hakaret yapsan hal. Şuna kanı? Buna kanı hadislerde lübü adam okusa şuna kanı değil.